Alaykum, hurmatli do'stlar. Bugun biza 6 mikrorayonda yo'lning ustidagi дом da ikki xonali kvartirani обзор ini ko'rsatib o'tamiz. Kiraverish eshik, прихожий zonamiz, ikki eshik утепленный demir eshik, ustidan keyin bu утепленный eshigi, ikkinchi eshigi bo'lgan. Прихожка zonalari, banda zal bo'ladi. Zalimizni yine shunday ko'rinishda, yine remontdan chiqib, потолок lari zatalib, figuralar berilib zatalangan, remontdan chiqib turibdi. Shunday ko'rinishda yine. Toza отопление o'tilgan. Pollarimiz taxta pol atilingan. Pollarimiz ham taxta pol atilingan полностью. Ikkinchi xonamizga kiradigan bo'lsak, bu кухня miz bo'ladi. Кухня mizni o'tirib ovqatlanadigan yaratib qo'yibdilar. Кухня ni o'zini balkonga chiqarib qo'yibdilar, do'stlar. Eshiklarimizni ham ko'rib turganlaringiz, taxta eshiklardan qo'yilgan. Bu yerimiz balkonga chiqarilgan кухня miz. Bu yana ikki oyna qaragan ko'chaga. Отопление miz qo'yilgan, registrlarimiz beri. Toza настенный котел lar ham qo'yilgan, do'stlar. Tayyor holatimda. Shunday ko'rinishda eng, do'stlar. Bu yoqda endi санузел larga o'tib o'tamiz. Санузел ham tayyor holatimda turibdi. Aristollar qo'yilgan. Unitazlar ham qo'yilib, jacuzzilar qo'yilib, tayyor holatimda, do'stlar. Ko'rib turganlaringiz yine. Pollarimiz kafilatilgan. Ham bir remontdan chiqib tayyor holatimda turibdi. Ko'rib turganlaringiz. Bu yer ham yine registr tashlab o'tilgan. Bu yoqlarimiz remontdan chiqib tayyor bo'lib turibdi. Eshiklarimiz akvaplastik eshiklardan qo'yilgan. Shunda, do'stlar, bu yerda bir zali, bu yoqda кухня si, balkoni bo'ladi. Bu yerda спальня si. Endi спальня sini ko'rsatib o'tamiz. Спальня siga kiradigan bo'lsak, do'stlar, shunday однотонный fon berib bezatilgan. Потолок larimizga e'tibor beramiz. Tekis, bir tekizat qo'yibdilar. Bu yerda registrlar tashlab o'tilgan, ko'chaga qaragan bir oynamiz. Yana shunday ko'rinishda eng, do'stlar, kvartiramiz. Puldan to'xtalib o'tadigan bo'lsak, kvartiramizni, do'stlar, местоположение si 6 mikrorayonda yo'lning ustidagi кирпичный дом ni ikkinchi etajida ikki xonali kvartiramiz. Kimda kim qiziqqan bo'lsa, ekranlarda nomerlarni qo'yamiz. Murojaat etsangizlar, aytkalib, kelishtirib beriladi. Esa hammaga sog'lik, salomatlik tilaymiz. Keyingi roliklarda ko'rishguncha deb qolamiz, do'stlar. Xayr, sog' salomat bo'linglar.